Dadasi, do'konga yangi bosonishga kelibdi, shundan olib bering. Pul zavotim bormi senga? O'zi yaqinda oluvding-ku, kerak emas. Endi erimsiz deb sizga erkalik qilmoqchi edim-da. Boshqa kimdan ham so'rardim. Mayli, kerak emas. To'xta, mayli. O'g'larsan? Aytdim-ku kerak emas deb. Qolganiga futbolka olarman. Dadasi, shunaqa fast food yegim kelyapti, zakaz qilaylik. Yomon tishim tamom bo'lib ketyapsan, oxirgi payt. Uyga produktlarni olib kelib qo'ygan bo'lsam, qo'ling bor, o'zing qilib ye. Yegim kelgan narsani tortinmasdan juft halolim deb sizdan so'ragandim. Mayli, kerak emas. Bo'pti, zakaz qilaver. Yo'q, aytdim-ku kerak emas, fast food yemayman. Sushi zakaz qila qolaman. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Dadasi, Mirzo Ulug'bekda yangi park ochilibdi. Shunga dam olish kuni borib kelaylik. Bekorchimanmi men senga? Erkalanaverasan. U kun do'stlarim bilan gapim bor, o'sha yerga borishim kerak. Har kuni ishtasiz. Hech bo'lmasa bir kuningizni menga bag'ishlaysizmi degandim. Mayli.